Hammaga assalomu alaykum aziz o'rtoqlar. Hozir biz Mirobod tumanida turibmiz, ya'ni Kosmonavtlar metrosi bilan Oybek metrosi tutash yo'lida joylashgan katta Vtarichka domimizdagi 4-qavatdagi 3 xonali elitni uyimizni sotuvga chiqqan. Shuni obzor qilgani kelganmiz. Ko'rib turibsizlar, mehmonxonasida turibmiz. Shkarniy qilib, chiroyli qilib remont qilib qo'yishgan. Neo klassik uslubda remont qilingan. Ko'rib turibsizlar, bu yoqda bo'lsa yumshoq mebellar qo'yilgan. Zirkanli oynalar, televizorlar, bu yoqda bo'lsa gullar, dekorlar va konditsioner, tashqariga qaragan oynalarimiz bilan chiroyli qilib qo'yishibdi aziz o'rtoqlar. Davom etamiz. Bu yoqda bizning mana sanuzulimiz bor, vannalar bilan qilib qo'yishibdi. Hamma narsalari, shart-sharoitlari joy-joyida. Bu yoqda mana podyezddan kirish qismimizda eshigimizda stroyli mebellar bilan qilingan. Bu yoqda bo'lsa mana oshxonamiz. Oshxonamizni ham ko'rsanglar bo'ladi. Hoffman texnikalari bilan komplekt hamma narsalar gaz plitalarigacha qo'yib qo'yishibdi. Patolokacha qilib, shkoflarni stroyli qilib, chiroyli qilib remont taxlab qo'yishibdi. Aziz o'rtoqlar, bu yoqda mana mikrovolnoviy pech, gaz, pechkalari, hamma narsalari joy-joyida qilingan. Xo'p, aziz o'rtoqlar, bu yoqda bizning yana bitta sanuzulimiz bor, kichkinagina hojatxonamiz, ko'rsanglar bo'ladi. Va davom etamiz. Uyimiz fransuzskiy stilda qilingan, fransuzskiy planirovka deyiladi. Ko'rsanglar bo'ladi, mana bu yoqda yosh bolalar yotoqxonasi. Yaxshi mebellar qo'yib qo'yishibdi, dars qilish uchun kompyuter stol stullari, bu yoqda bo'lsa shkoflari va ajoyib bo'lgan lyustralari ham bor ekan aziz o'rtoqlar. Ko'rsanglar bo'ladi va bu yoqda bizning master spanimiz. Oxirgi xonamizni bitta ko'rib baho berib qo'yasizlar, juda ham keng. Televizorlar qo'yilgan, ajoyib bo'lgan bralar, lyustralar, konditsionerlar, Hoffman konditsionerlari va o'zini alohida mana garderobniy shkoflari ham mavjud aziz o'rtoqlar. Uyimizning narxiga keladigan bo'lsak aziz o'rtoqlar, Telegram kanaliga o'tib bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi yoki pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz va yana kelib ko'rib uyimizni chiroyli narxda baraka qilsanglar bo'ladi aziz o'rtoqlar. Sizlar bilan Nodir uylar bo'ldi, hammanglarga omad.